a'lo kayfiyat va ishonch bilan boshlang. Shunda u ham sizga o'z mo'jizalarini ko'rsatadi. Assalomu alaykum ekran qarshisidagi aziz muxlislar. Assalomu alaykum qadrdon muxlislar. Bugungi kuningiz har kungidan zavqli va ajoyib mo'jizalarga boy kun bo'lsin. Ko'rsatuvimizning ilk sahifasi orqali tonggi energiyaga erishishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bizda kun maslahati. Ertalab turib, bolalarim bilan xursand bo'lib dasturxon atrofida nonushta qilib, hammamiz ishga, darsimizga tarqalamiz. Men bolalarimga darsga tarqalishdan, ishga tarqalishdan oldinroq duo qilib, hammasiga yaxshi kayfiyat ulashaman va o'zim ham ishga boraman. Ishga borganimda maktabga kirish jarayonimda o'quvchilar kutib turadi. O'quvchilarga xursand bo'lib hammasini kayfiyatini so'rab, yaxshi darsga keldilaringmi deb kayfiyat so'rab, o'qituvchilar bilan ham yaxshi salomlashib, kayfiyatlaringizni ko'tarib, charchamasdan ishlanglar deb ularga ham tavsiya berib, o'quvchilarda ham kulib, kulgi kayfiyati bilan yanada ularni ruhlantirib, darsga chorlab kirib ketaman. Men sizlarga shuni tavsiya qilamanki, ertalab turganda hammalaringiz turgan vaqtda yaxshi xotiralarni eslab, kun davomida kayfiyatingizni ko'tarib yurishingizni tilayman. Bugun 24-oktyabr haftaning payshanba kuni. Bugungi kun eng zo'r, eng quvonchli, eng esda qolarli kun bo'lsin. Tarixga aylanib borayotgan bugungi kuningiz sizga yorqin lahzalarni hadya etsin. Bugun Gollandiya tabiatshunosi, ilmiy mikroskopiya asoschisi, London qirollik jamiyati a'zosi Levenguk Antoni Van tavallud topgan kun. Aktyor, estrada artisti, xalq artisti, mehnat qahramoni Arkadiy Rakin ham bugun tavallud topgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasi 24-oktyabr butun jahon taraqqiyoti haqida axborot kun deb ta'sislangan. Zambiya Respublikasi 1964-yilning 24-oktyabrida mustaqillikka erishgan va shu kun ularda mustaqillik kuni deya bayram qilinadi. Shirchoy dasturi davom etadi, hurmatli xonimlar va janoblar, ekran qarshisiga yana ham yaqinroq kelib olasiz. Feruza, endigi navbat janoblar uchun. Ayollarimiz bezovta qilmasangiz bo'larmidi? Voy bu. Shu yaxshi gapmi endi? Yaxshi ham erkaklar uchun faqatgina bitta sahifa bor. Bo'lmasa, studiyadan meni ham chiqarib yubordingiz. Xafa bo'ldingizmi? Hazillashib turaman-ku. Erta tongda mana shunaqa hazil qilish juda ham yaxshi, ustasiz shunaqa narsaga. Nimaga ham gapirdim? Bizda janoblar sahifasi. Har xil ko'ngilsiz hodisalardan insonning asablari taranglashishi tabiiy holat. Bunday vaziyatlar ko'proq erkaklarda kuzatiladi. Aynan shunday vaqtlarda ular o'zlarini qanday tutishadi va biz ularga qanday tavsiya bera olamiz? Ko'pchilik erkaklar jahli chiqqanda chekishadi yoki har xil spirtli ichimliklar ichishadi. To'g'ri, balki bu biroz asabiylashishni yengillashtirishi mumkindir, lekin sog'liq jihatdan juda ham zarar. Uning o'rniga toza havoga chiqing. Bu yengillikni his qilishingizga yordam beradi. Atrofingizdagi narsalarga ziyon yetkazmang. Aksincha do'stingizga qo'ng'iroq qiling yoki shunchaki ichingizdagini kimgadir to'kib soling. Tashvish sababini bartaraf etish uchun ba'zida bu haqda gapirib berishning o'zi yetarli. Boshqalardan alamingizni olmang, so'kmang, baqirmang. Bekorga ularning ham o'zingizning ham kayfiyatingiz yanada yomonlashadi. Yaxshisi musiqa tinglang, kayfiyatingizni ko'taradigan va sizni baxtliroq qiladigan sevimli taronangizni tanlang. Shirinlik tanovul qiling. Qand haqiqatdan ham tiklanishga yordam beradi. Bu esa asab tizimiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. O'zingiz uchun yangi narsa xarid qiling. Biror buyum, kiyimlar yoki mashinangiz uchun uni tozalagichlar olishingiz mumkin. Asosiysi siz xarid jarayonida g'am tashvishlarni unutasiz. Kuling. Kulgu umrni uzaytirib qolmasdan depressiyani davolaydi va stressdan xalos etadi. Komediya filmlar va ko'rsatuvlar asablarni bo'shashtirishga va kayfiyatni ko'tarishga yordam beradi. Bu borada shirchoy ko'rsatuvini kuzatishni ham sizga tavsiya etamiz. Azizlar, soat millari 17. Bugun alim. Ayot, o'li bo'lgan ko'yit kecha. Bu masala qayg'uli masala, voy. Armon bo'lgan xabardim. Nimani aytaman? Nimani aytaman? Nimani aytaman? Siz uxlayapsiz, yomon tushkurga ko'rayotganingizda keldi. Kalavaning uchi. Men senikida jim o'tirdim.
shirchoy, yorqin lahzalarga boy. Aziz teletomoshabinlar, shirchoy dasturi davom etmoqda. Demak, bugungi mavzuimiz ko'z lazeri korreksiyasi. Ko'z lazeri korreksiyasi nima o'zi? Ko'z lazerli korreksiyasi bu ko'z shoh pardasida o'tkaziladigan eksimer lazer uskunasi yordamida miopiyasi bor bemorlar, gipermetropiyasi bor bemorlarni ko'z oynakidan yoki kontakt linzalardan xalos qiladigan tig'siz lazerli jarrohlik usuli hisoblanadi. Hozir ko'zoynak, linzalar haqida gapirdingiz. Demak, lazerli korreksiya ularga nisbatan zararsizroq, shunaqami? Yo'q, unaqa deyishimiz noto'g'ri bo'ladi ko'p. Bu ko'zoynak va kontakt linzalarga alternativa hisoblanadi. Ko'zoynak yoki kontakt linzalarni taqqis kelmagan bemorlarimiz kelib, lazerli korreksiya usulidan foydalanib, butun umrga korreksiya holatini ta'minlab ketishi mumkin. Lazerli korreksiyada, ya'ni o'sha yosh chegarasi bormi? Albatta bor. Oldin umuman aytilardi 18 yoshdan katta bo'lgan bemorlar qilinadi deb. Hozirgi kunda bu narsalarga уже yengicha qarash bilan qaralyapti, chunki ko'zni shakllanib bo'lishi miopiya holatida 18 yoshdan keyin уже turg'un holatga keladi, o'shaning uchun bemalol qildirishi mumkin. Albatta, muxlislarimiz bilishligi kerak bo'lgan mavzuki, narxi qancha buni? Narxiga keladigan bo'lsak, endi boshqa klinikalarda men bilmayman narxlarini, lekin bizning klinikada 3 million bitta ko'zi, ikkita ko'zi 6 million. Nimaga ikkita ko'zi deb aytaman? Chunki bu operatsiya birdaniga ketma-ket ikkala ko'zda bajariladi bir kunning o'zida, bir vaqtning o'zida. Birdaniga ikkita ko'z 6 million bo'ladi. Qancha paytdan keyin o'ziga keladi? Ertasi kundan boshlab bemalol ishga layoqatli bo'lib yurishi ham mumkin, ko'rishi ham achkida yoki kontakt linzada qanaqa ko'rgan bo'lsa shunaqa. A, u qanday amalga oshiriladi bu jarayon? O'zi shu haqda agar sal gapirib bersiz, iloji bo'lsa. Bemor klinikaga kelib, to'liq tekshiruvdan o'tishi kerak. Bu ko'zni faqat shoh pardasi, balki ichki qismlari ham ko'riladi. Hammasi ko'rilib, qarshi ko'rsatmalar bormi, yo'qmi yoki qilish kerakmi, yo'qmi aniqlanadi. Va ma'lum bir kun belgilanib, lazerli korreksiya usuli belgilanadi. Menimcha, barcha kerakli savollarga javob oldik. Go'zallikka oshno qalb egalari uchun maxsus sahifamizga ham yetib keldik. Juda bir intizorlik bilan kutdingiz o'zingiz. Kutishga arzigulik bo'lgandan keyin nafaqat men, balki barcha uy bekalarimiz ham intizorlik bilan kutishmoqda. Tomosha qilamiz unda. Qani ko'raylik-chi? Demak, ayollarimiz uchun xonimlar sahifasi. Xayrli tong, shirchoyda yana xonimlar sahifasi. Aziz ayollar, bugun sizlar bilan ko'zoynaklarni professional tarzda tanlash va ularni to'g'ri saqlashni o'rganamiz. Ko'zoynaklar do'koniga kirsangiz, ularni ko'pligidan boshingiz aylanadi, hammasini birma-bir taqib ko'raman desangiz, anchagina soniya, hatto soatlarni yo'qotishingiz mumkin. Yaxshisi 2 daqiqa vaqtingizni bizga ajrating. Sizga yuz tuzilishingiz, ko'rinishingizga mos ko'zoynaklarni o'zimiz tanlab beramiz. Ko'zoynaklar optik buyumlarning eng ko'p tarqalgan turidir. Ular plastmassa yoki shishadan tashkil topgan linza va cheka qoplamasi, opravadan iborat. Bugungi kun bizga ham ko'rkam ko'rinish, ham ko'rish qobiliyatini yaxshilash va ko'pgina ko'z kasalliklarini davolashga yordam beruvchi ko'zoynaklarning zamon rivojlangani sayin turlari yana ham ko'paymoqda. Misol uchun, kvadrat shakli Vifarera, tomchi ko'rinishda aviator, ingichka va cho'zinchoq Sci-Fi hamda pastki qismi dumaloq ko'rinishidagi Panto, shu bilan birga magnitli klipon, Chameleon fotoxromik ko'zoynaklar, lazer nurini o'tkazmaydigan linzali va shunga o'xshash yuzlab turlari mavjud. Turlari ko'pligi yaxshi-ku-ya, ammo ularni qanday tanlash kerak? Birinchi navbatda yuz tuzilishingizga qarab. Agar yuzingiz qanday shaklda ekanligini aniq bilmasangiz, oynaga qarab marker, lab bo'yog'i yoki sovun bilan qo'lingiz cho'zilgan holda yuzingizning konturi bo'ylab shakl chizing va bir qadam orqaga yurib, qanday shakl hosil bo'lganiga e'tibor bering. Agar shakl dumaloq bo'lsa, demak sizga to'rtburchak, tomchi shaklidagi ko'zoynaklar mos keladi. Ular yuzingizni avval ko'rinishiga yordam beradi.
bo'ladi. Yuzingiz avval ko'rinishda bo'lsa, sizga to'g'ri to'rtburchak, dumaloq avval shakldagi abravalar to'g'ri keladi. To'rtburchak shakliga mansub xonimlar yuzlarini yana ham nozikroq ko'rsatish uchun katta hajmdagi rangli ko'z va qosh qismini to'liq yopadigan shakldagi abravani tanlashlari tavsiya etiladi. Uchburchak yuzli ayollar iloji boricha ortiqcha bezaklardan xoli bo'lgan avval dumaloq hattoki shaffof abravali ko'zoynaklarni taqishi kerak. Ko'zoynaklarni nafaqat tanlay olish, balki ularni keraklicha to'g'ri saqlash ham muhim. Bunda sizga ko'zoynaklar uchun maxsus futlar, ya'ni qutichalar yordamga keladi. Ko'zoynaklaringizni linzalarni alohida ehtiyot qilish zarur. O'tkir, qattiq va shishaga zarar yetkazish mumkin buyumlardan ularni uzoqroqda tuting. Agar yoningizda futlar bo'lmasa, ko'z oynagingizni, linzalarni tepaga qaratib qo'ying. Yana bir maslahat, ularni oshxona yoki hammomda qoldirmang. Yuqori issiqlik, par, yog' linzalarga katta zarar yetkazadi. Bir so'z bilan aytganda, ko'z oynaklarini qanday tanlash va saqlash insonning o'ziga, ichki olamiga va albatta didiga bog'liq. Biz bergan maslahatlar esa sizga ozgina bo'lsa-da yordam bersin. Bundan juda xursandmiz. Feruza, bilasizmi? Insonlar orasida semizlik juda bir muammoga aylangan. Ali, bunga muammo deb qarash kerak emas. Chunki bu insonning o'zini qo'lida. Bilasizmi, doimiy dieta, jismoniy mashqlar, qat'iy harakat orqali inson bu narsani amalga oshirishi mumkin. To'g'ri aytasiz, lekin bir savol tug'ildi shu o'rinda. Dieta qilmasdan turib otsa bo'ladimi? Albatta mumkin. Barcha savollarimizga hozir birgalikda javob olamiz va navbatni maxsus uy bekalari sahifasiga beramiz. Ko'pchilik ozishni istaydi-yu, lekin dieta tutishga sabr chidamaydi. Quyidagi maslahatlar dieta siz ozish yo'llarini ochib beradi. Har bir taomingizda albatta oqsilga boy mahsulot bo'lishini ta'minlang. Bu mahsulotlarga baliq, dengiz mahsulotlari, yog'sizlangan sut mahsulotlari, yog'siz mol go'shti, soya mahsulotlari va tuxum kiradi. Kaloriyaga boy mahsulotlardan umuman voz keching. Bularga kartoshkali chipslar, cho'rdanaklar, mayonez, qovurilgan pirojki, shokolad pastasi kiradi. Bu mahsulotlar ozish yo'lida eng katta to'sqinlik yaratadi. Turuvchi mahsulotlar hisoblanadi. Suli yormasa, ya'ni ovsyanka, juda foydali va oshqozonni to'q tutuvchi mahsulot. Har kuni ertalabki nonushtaga suli yormasdan qaynagan suvda yoki yog'sizlangan sutda qarshi pishirib yeng. Mazali bo'lishi uchun asal, quruq mevalar yoki yogurt qo'shishingiz mumkin. Sho'rva ozish yo'lida eng yaxshi hamroh. Organizm yetishmagan suyuqlik miqdorini qoplab, ko'plab vitaminlarga boy sho'rvadan iste'mol qilib turing. Ayniqsa, piyoz, pomidor, karam, kabachok mahsulotlaridan pishirilgan sho'rva oshqozon ichak tizimini tozalash xususiyatiga ega. Sarimsoq piyoz va oddiy piyoz organizmdagi modda almashinuv jarayonini tezlashtiradi. Kraxmal ham ozish uchun katta to'sqinlik yaratadi. Kraxmalga boy bo'lgan kartoshka va non mahsulotlaridan batamom voz kechish qiyin bo'lgani uchun bu mahsulotlardan 2 kunda bir marta yeb turish maqsadga muvofiq. Dietasiz ozayotganda asosiy maqsad kam yeyish emas, balki kaloriyalik mahsulotlardan voz kechishdir. Shunday ekan, iste'mol qilishda shirinliklar, kolbasa va sosiska mahsulotlari, yog'li pishloq turlari miqdorini kamaytiring. Bir oyda 10-15 kilogrammgacha ozdiruvchi dorilarni bezarar va tabiiy yog'lardan tayyorlangan deb tavsiya etishyaptimi? Bu dorilar tarkibi zararli moddalardan iborat va dietologlarning aytishicha, dorilar tarkibida lichinkalar, ya'ni gijjalar bo'lib, ular qisqa muddat davomida sizni ozdirish bilan birga turli kasalliklarni ham keltirib chiqarishi mumkin. Ali, faqat rostini aytasiz, nechta tilni bilasiz? O'zbek, rus, ingliz tilichi. Turk, ingliz tilini ochiq aytsam bilmayman, deya olmayman-ku, lekin oz-moz xabarim bor. Sahifalarimizni doimiy ravishda kuzatib borsangiz, sizda, menda va hattoki teletomoshabinlarimizda ham ingliz tilini o'rganish imkoniyati mavjud. Kingdom Time sahifasini aytyapsiz, ya'ni. Albatta. Aslida men o'rganyapman, lekin sizning xabaringiz yo'q. Qoyil. Qanday ulguryapsiz? Buning uchun 5 daqiqa vaqt ajratsangiz xolos. Demak, bizda Kingdom Time sahifasi.
Салам, бу Kingdom Time. Шахрымыз бойлап саяхатларымыз давам етеді. Инглиз тілінің органыш малым бір қойдаларге амал қылыш демактір. Пиодалар хам юл қойдаларге амал қыладылар ку. Бұз қафли объекттамыз. Hello. Hello. Do you obey traffic rules? Я не очень на английском понимаю, только изучаюсь. А, окей. Hello. Do you usually obey the traffic rules? I'm not speaking English. Excuse me. Can I ask you some questions? Немеде? Чумима. Можно по-русски разговаривать? No. Okay. And you? No. Also no. Okay. Thank you. Is it? Hello. I don't know. Excuse me. No. No. Okay. Can I ask some questions? What? Some questions. Yeah. Do you usually obey the traffic rules? Traffic rules? Yeah. Traffic rules. No, sorry, I don't understand. Do you know the traffic rules? Traffic? Rules. Rules. No, I can. You don't know traffic rules? Okay, thank you. Do you usually obey the traffic rules? Yes. Do you know where is the traffic light? No. You don't know? No. And okay, I have another question. Do you usually obey the traffic rules? Yes. Do you speak English? No English? No English. Okay. Бүгінгі диалогларымызда қолданған бір нече сөздердің тәржімасын айтып отырмақшыман. Traffic light, светофор, road sign, yol белгісі, pedestrian crossing, пиодалар yo'lakchasi va traffic rules yo'l harakati qoidalari. Umid qilamizki, yodingizda qoladi. Hozir tomosha qilgan lavhangizda ishlatilgan ayrim ibora va yangi so'zlar haqida qo'shimcha ma'lumot beramiz. Birinchi savol. Excuse me. Where is the traffic light? Biz bu savolni Pardon me. Is there a traffic light? deb so'rashimiz mumkin. Agarda ingliz tilida siz yo'l qoidalariga amal qilasizmi degan savol so'ralsa, biz uni bir necha holatlarda so'rashimiz mumkin. Masalan, Do you follow traffic rules? Yoki, do you follow traffic regulations? Keling, ishlatilgan ayrim yangi so'zlar haqida qo'shimcha ma'lumot beramiz. Road sign, yo'l belgilari. Biz bunga signpost yoki traffic sign so'zlarini sinonim tarzda ishlatishimiz mumkin. Pedestrian crossing, piyodalar yo'lagi. Biz bunga crosswalk yoki zebra crossing so'zlarini sinonim tarzda ishlatishimiz mumkin. Va nihoyat, traffic rules, yo'l qoidalari. Biz bunga traffic laws yoki traffic regulations so'zlarini sinonim tarzda qo'llashimiz mumkin. Va unutmang, yo'l qoidasi umr foydasi. Kingdom Time da Viktorina. Quyidagi yo'l belgisi qanday ma'noni anglatadi? Mazkur savolimizga javobingiz bo'lsa, Instagram sahifamizga yuboring va sovg'ali bo'ling. Do'stlar, jiddiy manzillarni kesib o'tishda davom etamiz. Muhimi biz o'zimizga qarashli yo'lakchadamiz. Hozircha esa bye-bye. Insonning qadri u ega bo'lgan narsasida emas, balki hadya eta olgan narsasidadir. Quyosh ham olovga o'xshash, ammo uning qadri olamga nur taratishida. Shunday ekan, insonlarga tabassumingizni, mehringizni hadya eting. Zero siz u bizni hamisha yaxshi nom bilan yod etishsin. Shirjoy dasturi ajoyib kayfiyatda davom etadi. Don don daradon don daradon don daradon. Sayyuraz, boshlaymiz. Bugun Bugungi shirchoyda haqiqiy boshlovchilar qo'zg'aloni boshlanmoqda. Nimani boshladilar yana? Hammang bir bo'lib. Biz esa vaqtinchalik hozir studiyani tark etamiz, muxlisan? Hozircha. Zo'r bo'ladi. Ehtirom, Qunduzxon hazratlari. Boshlasak bo'ladimi? Biladi. Eski otabekligimga qaytaman. Mayli, bo'pti mayli. Hammaga stop. Xayr. Bu? Unatdi. Xayr. Ali, keling bugungi kun tarixini davom ettirib qo'yamiz. Albatta, yana bir bor aytib o'tishimiz kerakki, bugun 24-oktyabr haftaning payshanba kuni. Bugun Bovi Osip Ivanovich rus me'mori tavallud topgan kun.
1995 yil 24-oktyabr, ya'ni bugun O'zbekiston tijorat bank uyushmasining tashkil topgan kuni ekan. Butun jahon poliomielitga qarshi kurash kuni, ya'ni poliomielit bolalarda markaziy asab tizimasining shikastlanishiga ta'sir etuvchi kasallik hisoblanar ekan. Aynan 24-oktyabr Bodomzor metro bekati tashkil topgan kun. Shirchoy dasturini tomosha qilishda davom eting, qiziqarli lavhalarimiz hali oldinda. Aziz bolajonlar, siz uzoq kutgan va aynan siz uchun atalgan sahifaga yetib keldik. Albatta, tomosha qilib yaxshi kayfiyatda bog'cha va maktabga yo'l olishingiz mumkin. Demak, bolalar sahifasini birgalikda tomosha qilamiz. Qizim juda arazchi, sal gapga yig'laydi, xafa bo'ladi, ovqat yemay qo'yadi. Uni ko'p erkalatishga ham qo'rqaman. Qanday munosabatda bo'lishga hayronman. Deyuvchi ota-onalar ham topiladi. Umuman olganda araz qanday paydo bo'ladi? Mutaxassislarning fikricha, bolalar 3 yoshgacha o'zlari uchun muammoli vaziyatlardan tez chiqishadi. To'g'rirog'i, tez unutib yuborishadi. Biroq ular katta bo'la boshlagan jamiyatga qo'shiladi. Endi bola tashqaridan o'ziga diqqat, e'tibor talab qila boshlaydi. Agar u yetarli darajada bo'lmasa yoki bolaga umuman ahamiyat berilmasa, arazgina paydo bo'lishi mumkin. Ota-ona boladagi ichki norozilik aynan qaysi vaziyatda tug'ilganini ko'p hollarda olmay qoladi. U bora-bora yig'ilib, haqiqatdan katta muammoga aylanadi. Ayrim hollarda bolaning arazlashi, xafa bo'lishiga o'zgalarning g'alamisligi sabab bo'ladi. Masalan, bola bog'chaga kelib, birinchi kundan o'z tashabbusi bilan tengdoshlariga qo'shilib o'ynamoqchi bo'ladi. Biroq, bolalar uni begona ko'rib, chiqishtirishmaydi. Bolaning noroziligini esa na tarbiyachi, na ota-ona e'tiborga oladi. Ana shu kabi hollarda bolaning yetarli baholanmaganlik hissi arazga olib keladi. Endi vaziyatga sal boshqacharoq misol bilan tahlil qilib ko'ramiz. Bola bog'chaga kelib o'ynab o'tirgan tengdoshlarini ko'radi. Ularga qo'shilib o'ynashga harakat qilmay turib, unga shunchaki e'tibor berishmagani uchun arazlab, xarxashani boshlaydi. Vaziyat yaxshilab tahlil qilinib qaralsa, bola besabab xafa bo'lyapti va bunda o'zgalarni ayblayapti. Bu yerda biz o'rganmoqchi bo'lgan muammoning ildizi yotadi. U ham bo'lsa, o'z-o'zini baholashdir. Arazchi kichkintoylarning eng xarakterli belgilaridan biri boshqa bolalarning muvaffaqiyatini ko'ra olmaslik. Bunday farzandning oldiga biri maqtalishini, eng yomoni kim bilandir solishtirganda uning tarozi pallasi bosmasligini katta istirob bilan qabul qiladi. Bunday bolalar doimiy maqtov, ijobiy baholanishga muhtoj bo'lishadi. Basharti bu uning ko'nglidagidek yuz bermas ekan, o'z-o'zi bilan bo'lib kechinmalari ichida o'ralashib qoladi. Faqat kim yaxshi yoki kim yomonligi haqida o'ylaydi. Hamma vaziyatlarda o'zini haq deb biladi. Bunday haddan ortiq araz asosida bolaning o'ziga nisbatan ishonchi kamligi yotadi. Munosabatni o'zgartiring. Ko'pgina ota-onalar arazchi bolaning ko'ngli nozikligini hisobga olib, uni ko'proq maqtashga, tengdoshlaridan ustunligini isbotlashga harakat qilishadi. Biroq bu bilan muammo to'liq hal bo'la qolmaydi. Arazchi bolalarning ota-onalari uchun eng muhim qoidalar: farzandingiz bilan hamkorlik o'rnating, yuragidagi tug'yonlarni bildirishga rag'batlantiring, bola bilan dildan gaplashing, arazining sababini ifodalashga ko'maklashing, yuz, ko'ziga diqqat bilan razm soling, xohishlarini og'zaki ifodalashiga yordam bering. Farzandingizdagi ta'sirchanlikni so'ndirishga harakat qilmang. Kerak vaqtda o'z hissiyotlarini tashqariga chiqarishga imkon yarating. So'ng o'tirib, bafurja gaplashing. Bolani sabr bilan eshitishga o'rganing. Maslahat, tanbih berishga shoshmang. Avval quloq soling. Ba'zan "Seni tushunaman. Menda ham shunday bo'lib turadi." deyishning o'zi ham kifoya qiladi. Avval vaziyatni to'liq tushunib oling, so'ng tushuntiring. Ola buji aslida yo'qligini ming tushuntirmang, baribir ulardan qo'rqsa, bu barcha harakatlaringiz zoyi ketadi deganim. Shunday tarbiya usullarini olib borsangiz, farzandingiz yaqin orada arazchilikni tashlab, optimist va xushmuomila bo'lib qolganini sezasiz. Shirchoy ko'rsatuvining eng so'nggi sahifasiga ham yetib keldik. Voy, bir pastami? Albatta. Vaqt o'tganini sezmay qolibman. Ochig'ini aytayim. Men ham bilmay qoldim. Yaxshi insonlarning davrasida vaqt shunaqa tez o'tadi. Shunday ekan, keling, endigi navbatni kalamaning 3 sahifasiga bersak. Marhamat. Voy, qo'y siqilma. Shu ham muammomi endi. Hop, mayli, keyin gaplashamiz. Hop.
Hayotda yashar ekanmiz, turli xil muammoli vaziyatlarga duch kelamiz. Kimlar uchundir pul boylik muammo bo'lsa, yana kimlar uchundir umuman boshqa mavzudagi narsalar muammo hisoblanadi. Keling, yurtdoshlarimiz uchun muammo o'zi nima ekanligini so'rab ko'ramiz, ular qanday javob berisharkin? Ularning muammolari o'zi nima? Keling, hozir shunga qiziqib ko'ramiz. Demak, biz boshladik. Muammo endi bu do'st topish. Do'st topish. Yaxshi inson topish. Ну, для меня проблем нету, потому что я учусь всегда их решать и как бы Да, надо их решать, и потом уже не надо волноваться из-за этого, и просто надо взять себя в руки и идти дальше. Ну, да, я шкур, яхш. Сіз учун, мама, нема? Мама из барба? Мама, я хозыр. Енді оқши кету оттудым, хозыр. Оқыма гәнім, я сламам, нам башды. Нечем чемпсіз? Кимикке. Халы бар ку, оқыдыма кәрсіна? Я, алты-еттім сынфреды оқыма гәнім, ошанге. А, юға, нема сабаптан? Мен оқшыға қызықпадым, хазыр қызықпаммын. 11-ші сыныпта яхшы оқыдым, хазыр. А, деме, айрым білімлерден, дәрістерден қалып кеткеніңізден менің жабысылап отқан болсаңыз керек. Бұл мамо емес, аксинче бұны тоғырлысы болады. Халы алдында олі тәлім мұсасалары бар. Ошенге тапшырыш керек. Тапшылық туатты. Кәйфет шу не? Мамасы яхшы болады? Йо, мамайым йо. Устаз ләсәр яхшы мәс шу мамо. Мамайым йок. Сіз үшін мамоны ма? Қалақа мамайыз бар? Har xil qiyinchilik oilaviy misol uchun o'qishda yoki ishda bo'lishi mumkin. To'g'ri, yaxshi do'st topish qiyin, lekin to'g'risi o'qishimdagi ko'p anaqa sharoitlar meni qoniqtirmaydi. Masalan, muammoim deb hisoblayman, chunki proyektorlar kerak bo'ladi, har xil sharoitlar kerak bo'ladi o'qish uchun ham, darsliklar kerak bo'ladi. Mana shu narsalarni yo'lga qo'yishsa, balkim hammasi yaxshi bo'lgan bo'lardi. Muammo qachon kelib chiqadi? Muammo o'sha vaziyatda duch kelgan holat insonni tasavvuridagi holatdan bir muncha farq qilsa, insonni ongi o'sha holatni muammo sifatida qabul qiladi. Va hozirda insonlar muammoga shunaqa qarayotdiki, xuddi u yetishi qiyin bo'lgan, yetish imkoni yo'q bo'lgan holat sifatida qarayotdi. Aslida barcha muammolarni o'z yechimlari bor. Hayotda yechimi yo'q muammo, bizning o'zbek xalqimizda maqol bor, o'limdan boshqa narsani davosi bor, ya'ni chorasi bor. Bu degani, bizning insoniyat qanaqa holatga duch kelmaydi? Oila, ish, hayot, o'qish masalalari barcha duch kelgan muammo holatlarimizni imkon qadar yechish kerak. Buning uchun avvalo harakat, ishonch va sabr bo'lish kerak. Mana shu 3ta narsani o'ziga yo'ldosh qilib olgan inson muammoni yecha olish kuchiga ega bo'ladi. Aziz teletomoshabinlar, agar siz hayotingizda muammoga duch kelsangiz, avvalo uni sababini aniqlab oling. Keyin esa sizga muammoni yechish uchun bitta sirni oshkor qilaman. Bu esa birinchisi maqsad, ishonch, harakat va albatta sabr. Uning natijasi esa orzularning ro'yobi. Ishoning, siz albatta uddalaysiz. Chin dildan yuqoriga ko'tarilishni istagan inson albatta zina o'ylab topadi. Shunday ekan harakatni kamaytirmay, oldinga qarab qadam bosing. O'zingizni biz va yaqinlaringiz uchun hamisha asrang. Alo kayfiyatda keyingi ko'rsatuvlarda uchrashguncha salomat bo'ling. Shirchoy yorqin lahzalarga boy.